To'rtta o'g'lim bor edi deydi. Qiz bolani deydi, shunaqa ham yaxshi ko'raman deydi. Xudodan deydi, yig'lab yurib Xudodan so'radim. Xudo qiz berdi. Yo, jicha nogironlik qiz berdi deydi. O'smedixon. Gapi yaxshi, tili yaxshi, yeb ichishi yaxshi-yu, bir og'rig'i bor, shu og'rig'i tufaylidan katta bo'lmadi deydi. 3 yasharligidan tili chiqishni boshladi. O'tiralmaydi, turalmaydi, lekin gapiradi. Shu darajadaki mehrini men shunday qiz bolani mehrini dedi domla, shu narsada bildimki dedi, tishi chiqib qichish yasa akasi qo'lini nima qilsa tishlaydi, ayasi qo'lini nima qilsa tishlaydi. Dadasi siz ham qo'lingizni nima qilib ko'ringchi desa, qo'limni qilsam menikini tishlamaydi deydi. Keyin e'tibor qilibman deydi, yig'lab turgan bo'lsa ham men kirib borsam yig'idan to'xtaydi deydi. Tili chiqqanda bildimki, ayasiga aytar ekan, aya, aya, dadamga aytib qo'y, men ham mani kasalimmi derkan. Kasalligimni dadam bilmasin a derkan. Nimaga desa, o'ksinib qoladilar, xafa bo'lib qoladilar. A nima deb xafa bo'ladilar desa, mani qizim kasal ekan deb xafa bo'lib qoladilar-da. Hali tuzalaman aya, hali tuzalaman aya, ro'molchalarini yuvib beraman, paypoqlarini yuvib beraman. Didixon bo'ldi. 5 yashar bo'lganda aya, aya, ha, menga ham ovqat qilishni o'rgating dedi. Ha, o'tiralmaysiz-u, turalmaysiz, yuralmaysiz-ku desa, o'rgatib qo'yavering. Nimaga desa, dadamga shirin ovqat qilib beraman. Og'riq dodoladod qilib turgan bo'lsa ham, ayasiga injiqlik qilayotgan bo'lsa ham, og'riqni qattig'idan chidalmay turgan bo'lsa ham, shunday kirsam o'zini soqqa soladi deydi. 6 yasharida 3 yasharga o'xshab turardi deydi. Qarang, 6 yasharida 3 yasharga o'xshab turardi. Kirsam gaplashib to'ymas edim shu qizim bilan deydi. Qarang, to'ymas edim. Og'riq kuchayib ketdi-yu, doktorga olib borsak, reanimatsiyaga olib kirib ketishdi dedi. Obedlarda kiring deyishdi. Kirsam, doktorlar hayron qolyaptiki, baqir-chaqir og'riqqa chidalmay turuvdi. Qarang, og'riqqa chidalmay turuvdi. Siz kirishingiz bilan qarang, tuzalib olganga o'xshaysiz. Sizda nima bor desa, dadalik hurmati bor. Meni shunaqa hurmat qiladi-da bu qizim. Qiynalayotganini derazadan ko'rdim, chekkasidan qarab ko'rdim. Doktorga og'riq qoldiradigan ukol qilib qo'yaveringlar. Qarang, og'riq qoldiradigan ukol qilinglar. Qiynalayotganini ko'ryapsizlar. Og'rimasdan jon taslim qilsin. Men chidalmayapman desam, ukol qilamiz deyishsa, nima qilyapsizlar debdi. Desa, shunaqa og'riq qoldiradigan ukol desa, yo'q, men behush bo'lib qolaman. Otamni ko'rolmay qolaman. Qarang, otamni ko'rolmay qolaman. Og'riqqa chidayman. Ukol qilmanglar deb turib oldi deydi. Ukol qildirishni qilmadik deydi. Bir 12 kechasi kirmasangiz bo'lmaydi, oxirgi nimasi. Nimadandir bir nima qilib atrofga alang-jalang qilib turibdi, kiring, kiring deyishdi. Kirsam yana o'zini tetikka solib oldi. Qizim, qizim bo'ldi, kasalligingizni bildim. Endi unaqa qilib o'zingizni qiynamang desam deydi, ko'zidan shunaqa yosh oqyapti-da. Dada, dada, menga sarflagan pulingizga, olib bergan ko'ynagingizga, qurchaq o'yinchog'ingizga rozi bo'ling. Men qiz bo'lib bir ro'molchangizni yoki bir paypag'ingizni yuvib bera olmadim. Hech bo'lmasa bitta qiz bo'lib bitta shirin ovqat qilib bera olmadim. Mendan rozi bo'ling a? Dedi, ha, men roziman qizim deb ko'zimni oqayotgan yoshni deydi, berkitib sekin teskari qarashimni bilaman. Puf degan ovoz chiqdi. O'ligini ham ko'rsatmadi domla deyapti. Qarang, o'lishini ham ko'rsatmadi qizim deydi. Ana qiz bolani mehri. Nimaga desa, otam o'ksib qolmasin. Bu o'sha ikol qilib qo'ysa, behush bo'lib qolsa, shu otamdan rozilik ololmay qolaman deb turib ikol qildirmagan ekan. Keyin bildim, keyin bildim deb.